Bizda qo'rquv bilasizmi, yoshligimizdan singdiriladi. Ota-onamizdan birinchi bo'lib. Dorvozlarda bola 2 yoshgacha dori o'ynash o'rgatilinar ekan. Nima uchun bilasizmi? 2 yoshgacha hech kimdan qo'rqmaydi. Birinchi qo'rquvni ota-onamiz singdiradi. Menga adam rahmatli shaytonlar o'tiribdi derdilar-da daraxtlarda. Tasavvur kimga edi? 20 yoshgacha qo'rqib yurganman. 20 yoshgacha qo'rqardim. 20 yoshimdan keyin tasavvurlarim kamayib qoldi. Qo'rquvlar afsonaga aylangan tushunib yetdim. O'ylamasangiz qo'rqmaysiz. Keyin olim yo'q, ular hatto shayton bilan gaplashib aytsa shayton aytadi senga, men senga mansab beraman, boylik beraman, joy beraman desa, ya deb boshingga urib. Bir kuni mana Sarvar olam yaqinda o'qiganman ancha oldin. Sarvar olam masjidga kelib tursalar, shayton turgan ekan. Allohning mahluqoti, nima qilib turibsiz? Bu yerda insonlarning ibodatini buzgani kelgan edi. Nima uchun jim turibsiz? Bu yerda olim uxlayotibdi. Nima anaqasi bo'ldi? Agar hozir bularni bilsam, olimning uyqusi qochib ketadi. Menga keyin ko'proq zarar etadi.